Baş E. İkinci baş E. Otra E. İkinci otra E. Ayak E. İkinci ayak E. Oğlanlı E. Yalğız E. Sığız kempik yemeymen, yesem atmaya koymayman. Deniz var, dolqun var, şehir var, şavqum var. Qoş eriqtin atladı meşk eyiq, çekip ketdi deryaga tiş qiyiq. Elip beni bilmeydim, ahir okup tügettim, bulup küçük muallim balalarga ögettim. E, T, I, T, eti. E, Ş, İ, Şi, eşi. T, E, T, Ş, İ, Şi, teşi. T, E, T, Ş, İ, Şi, ne, İ, ni, teşini. B, E, B, Ş, İ, Şi, ne, İ, ni, beşini. Elip hakkında hikaye. Vah, nime degan güzel şehir bu. Şundak. Oldumuzda kengri ketken yaylaq barken. Derya? Qarg'ına bu Torun deryası emasmi? Şundakken, rastlı şu deryaken. Mening bu daryoni o'z ko'zim bilan ko'rgim bor edi. Bak yaxshi bo'ldi. Ehtiyot qil, oldimizda egizlik cho'qqilar barkan. Bu qo'sh eriq qayaga tutishadigan-da? Meningcha Zarafshon daryosiga tutishishi mumkin. Qarg'ına bu kengri ketgan etizlarga. Etiz bo'yidagi teraklar bu yurtni haqiqatan go'zal tusga kirgizibdi. Deniz, nima degan hayvatlik? İlyar, biz bekmi yuqurlab ketdik. Onun ustiga kashkirib ketdi. Qaytib ketaylik-chi. To'xtab tur, yana biroz ichkirlab kirib boqayli. Oldimizda bir qorong'ulik bor ekan. Sen o'tir. Bu yerda cho'qim bir hikmat bo'lsa kerak. Berib qarab boqaylik-chi. Hay, qarag'ina, avu ay ustida bir kichik parizod o'tirdi-ku. To'qildi, nima ish bu? Onun bilan paranglashib boqaylik-chi. Qo'lingdagi hikmatli kitobni ularga bergin. Ular bu kitob bilan dilni yoritib, koinotning sirini ochsin. Bergin. Do'stlar, elinglar, bu dilinglarni yorituvchi nurli chiroq. O sizlarga cheksiz baxt olib keladi. Beringlar, buni tezdan boshqalarga yetkazinglar. Xayri xo'sh.
Sizlarga omad tilayman baldırım. Sizlarga baxtiyor bo'lsin. Rahmat sizga Parizat, biz cho'qim umidingizni oqlaymiz. Xo'sh,